Jigar, hoji dodamni, hoji onamga mana shunaqa karavot niyat qilgandingizmi? Addush Umar akam yonlariga kelaydim. Xitoyliklar ham xijolat bilan oldiga. Buni qarayli, Urgutda bitta bo'lgan kravat. Buni qarayli, qo'l bilan haqiqiy mana qo'l mehnati, gullarini. Operator, yaqindan ko'rsating bu ikki fasonni. Bunaqasi Urgutda bitta va Umar akada bo'lar ekan. Mana old tarafdan ham ko'rishlaring mumkin. Keling. Buni qarayli, buni ichlarini qarayli, воровской ni. Bu pechatini bostirib tashlagan-ku. Qara, hamma joy qo'l mehnat, mana yog'och, haqiqiy yong'oqdan. Nima deyapti o'rtoqlar? Agarda sizlarga средний kravatlar kerak bo'lsa, средний kravatlar ham bor. Keyin обзор qilaman. Buni operator, yaqinroqdan ko'rsating, odamlar maza qilsin ey. So'rsangiz aslu nasab, mendan zamon farzandiman. Millati o'zbek, buyuk soyib qirg'on farzandiman. Menga shoirlik maqom.